Assalomu alaykum Navoiy, men sizlarga bitta ikki xonalik shunday dahshat remontlarda kelinglar. Remontlarda bitta xonadonni o'z ko'rsataman azizlar. Просто bombitskiy shikast xonadon o'shoninglar. Mana bunaqa xonadonda kartingalar bilan qilib qo'ygan. Egalariga просто besh baho ishoninglar. Shunaqa dizaynerskiy решение qilib qo'yishganki, xonadon nastoящий королевский xonadon ishoninglar. Akalar, biz hozir kirib kelish holimiz mana shunaqa uzun koridordan, bu bizada bitta xonamiz, spalni, bunisi esa bizada katta zal, lekin akalar sizlar bitta koridorni o'ziga baho beringlar, patologlarni qaranglar qanaqa. Hammasi под zolota deydimi, tillo rang qilib ishlatilgan mana shunaqa ajoyib xonadonlar. Nima deyapti qaranglar, svet o'chgan paytda sizlarga kechqurun yoqib qo'ysizlar, mana shunaqa освещать qilib turadi. Mana shunaqa kartinkamiz просто bombitskiy kartinka qilingan. Men bilmayman nima uchun bu qilingan, может egalarning o'zi shu xohlagandirlar, lekin birinchi ko'rgan emotsiya baribir wow emotsiya chaqiradi bu narsa. Taraf yana bitta xonadonimizga как minimum har bitta eshigini o'ziga 5 million 6 millionlik xarajat qilingan, ishoninglar. Shunaqa og'ir, shunaqa sifatli eshiklar qo'yilgan. Zalimiz bitta ko'ringlar, natijnoy patologlar просто san'at asari. Ishoninglar, mana shunaqa kattakon xonadonimiz, zalimiz. Azizlar, mana bu men o'ylovdim, mana buni aboy deb, lekin bu aboy emas ekan. Bu splashnoy mana shunaqa kartinka ekan. Ishoninglar, просто lyustrachilar qilib qo'yilgan. Bizda spalni xonamiz. Aytinglar, mana shunaqa spalni xona sizlarda bo'lsa yamonmi? Nima deysizlar? Aytinglar, qani просто bombitskiy, chotki gilamlari, pardalari, aboylar, sachitaniya просто bombitskiy, wow. Ishoninglar, shunaqa zo'r. Opa-singillarimiz sevadigan joy bu kuxnya. Opa-singillarimiz, sizlardan iltimos, kimga mana shu kuxnya yoqsa, kommentariya, layklarni banglatib tashlaylar, просто shikarni dahshat. Kelinglar, bitta ko'ringlar. Marhamat. Nima deyapti opa-singillarimiz, aytinglar. Просто kuxnya, sarskiy kuxnya deydimi, shunday bizani oilamizdagi malikalarimiz uchun, onalarimiz uchun, opalarimiz uchun mana shunaqa kuxnya просто shikani o'zi haqiqiy toshdan, ishoninglar, вообще dahshat qilingan. Mana shu stolishnicani o'zi splashnoy tosh. Ishoninglar, bironta joyda men stik ko'rganim yo'q, yoki yopishtirilgan joy ko'rganim yo'q. Mana bu temani o'zi alohida где-то bir 30-40 million so'mlik turadi. Vanna tualet haqiqatan korolevskiy. Bu 3-chi marta aytishim bu so'zda. Bitta ko'ringlar o'zlaringiz. Haqiqatan bitta ko'ringlar. Nima deyapti, men просто til ojiz. Qana azizlar. Azizlar, xonadonimizni ko'rasiz, qana ekan, mana bu chiroyda, mana bunaqa go'zallikni anchadan beri men ko'rmagan edim. Haqiqatan xonadonning egalari o'zlari uchun qilib qo'yilgan. Akalar, narxini aytib o'taman. Narxini 710 million so'm dedilar. Kelinglar, ko'ringlar, savdo qilsalar. Biz tashqariga chiqoldik, ko'rib turibsizlar. Men orqamizda tinchlik plaza gastitsamiz, to'g'rimizda Xonsaroy domi, azizlar, namunali domlar mana bu 3-etaj, 3-qavatda joylashgan. Ana shunaqa ikki xonalik, orqamizda esa 16 etajga azizlar. Kimga shunaqa xonadonlar kerak bo'lsa, Navoiylar agentligi sizlar uchun sog' bo'linglar.